Qadrlilarim, endigi praktika ancheyin sizlarga tanish praktika hisoblanadi. Bu praktika sizni pul bloklaridan ozod qiladi va hayotingizdagi har xil muammolardan xalos bo'lishga yordam beradi. Sevgiga, munosabatlarga, umuman olganda hayotingizdagi har qanday muammoda bu praktikadan foydalanishingiz mumkin. Bu praktika juda ko'pchiligingizga tanish praktika. Ya'ni Allohning 99 ismiga sevgi izhori, ya'ni Ho'oponopono yo'nalishini qaysidir ma'noda ko'rsatib beradi. Ya'ni Ho'oponopono yo'nalishi, lekin buni diniy tarzda biz ishlab chiqdik va mana shu yo'nalishdan foydalangan holatda kuniga 100 dollar, 200 dollargacha tortib ola oldim. Shuning uchun sizlarga ham buni tavsiya etaman. Buni birinchi navbatda tavsiya etishimning sababi Fotiha amaliyotidan keyin buni ham bajarsangiz, buni bir oy mobaynida bajaramiz, 30 kun mobaynida har kuni. Va Fotiha amaliyoti bilan birgalikda nega boshlayapmiz? Chunki ikkala yuqori vibratsiyali, yuqori energiyali suralar bir-biriga nima desam ekan, kuch beradi-da. Va yana ham natija tezlashib boraveradi va yuqorilashib boraveradi. Xudo xolasa, men umid qilamanki, bu seminarimizdan keyin qizlarda mashina paydo bo'lishini, uylar olishni va katta-katta natijalarga erishishni Allohdan so'ravanman. Ilohim yuzimizni, har birimizni yorug' qilsin va amaliyotni boshlaymiz. Bu amaliyot, ya'ni Allohning 99 ta ismiga sevgi izhori deb atalinadi. Bu amaliyot juda ham kuchli amaliyot, chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Jabroil alayhissalom bu Asmoil Husno, ya'ni Allohning 99 ismini olib tushganlarida shunday deb ta'rif bergan ekan. Bu mo'jizaviy Asmoil Husnoni Alloh o'zining arshi aloning kursisini tagidagi xazinadan olib berdi va sizdan oldingi hech bir payg'ambarga Asmoil Husno berilmagan. Ya'ni Alloh o'zining 99 ta ismini sizdan boshqa hech kimga va sizning ummatlaringizdan boshqa hech bir ummatga hadya etmagan degan ekan. Ya'ni arshi aloda, ya'ni astraldagi eng sirli bilimlar va eng sirli mo'jizalar ichidan tanlab olingan bu Asmoil Husnoning qudratini endi o'zingiz tasavvur qilib olavering. Allohning go'zal 99 ta ismini biz sevgi izhori bilan daftarimizga yozamiz. Ya'ni birinchi ismi Alloh bo'lsa, demak biz yozamizki, Alloh men seni sevaman, yozasiz. To 99-chi ismi As-Sabur, ya'ni As-Sabur ismi bo'lsa, ey As-Sabur, yoki bo'lmasam As-Sabur, men seni sevaman deb tugatasiz. Endi buni har kuni kun mobaynida 3 martadan qaytarib yurishingiz kerak zikr singar. Mana shu amaliyotni birinchi kunidayoq qizlajonlar 100 dollar hayotimga tortib olganman. Ya'ni mijozimiz 100 dollar o'sha kunni o'zida menga chiqarganlar. Shuning uchun har biringizga tavsiya qilaman. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, boshladik. Alloh, men seni sevaman. Ar-Rohman, men seni sevaman. Ar-Rohim, men seni sevaman. Al-Malik, men seni sevaman. Al-Quddus, men seni sevaman. As-Salom, men seni sevaman. Al-Mu'min, men seni sevaman. Al-Muhaymin, men seni sevaman. Al-Aziz, men seni sevaman. Al-Jabbor, men seni sevaman. Al-Mutakabbir, men seni sevaman. Al-Xoliq, men seni sevaman. Al-Bori, men seni sevaman. Al-Musavvir, men seni sevaman. Al-Ghaffor, men seni sevaman. Al-Qahhor, men seni sevaman. Al-Vahhob, men seni sevaman. Ar-Razzoq, men seni sevaman. Al-Fattoh, men seni sevaman. Al-Alim, men seni sevaman. Al-Qobiz, men seni sevaman. Al-Bosit, men seni sevaman. Al-Hofiz, men seni sevaman. Ar-Rofi, men seni sevaman. Al-Mu'iz, men seni sevaman. Al-Muzil,
Men seni sevaman, As-Sami. Men seni sevaman, Al-Basir. Men seni sevaman, Al-Hakam. Men seni sevaman, Al-Adl. Men seni sevaman, Al-Latif. Men seni sevaman, Al-Habir. Men seni sevaman, Al-Halim. Men seni sevaman, Al-Azim. Men seni sevaman, Al-Ghafur. Men seni sevaman, Al-Shakur. Men seni sevaman, Al-Ali. Men seni sevaman, Al-Kabir. Men seni sevaman, Al-Hafiz. Men seni sevaman, Al-Muqid. Men seni sevaman, Al-Hasib. Men seni sevaman, Al-Jalil. Men seni sevaman, Al-Karim. Men seni sevaman, Al-Raqib. Men seni sevaman, Al-Mujib. Men seni sevaman, Al-Vasi. Men seni sevaman, Al-Hakim. Men seni sevaman, Al-Vadud. Men seni sevaman, Al-Majid. Men seni sevaman, Al-Bois. Men seni sevaman, Al-Shahid. Men seni sevaman, Al-Haq. Men seni sevaman, Al-Vakil. Men seni sevaman, Al-Qavi. Men seni sevaman, Al-Matin. Men seni sevaman, Al-Vali. Men seni sevaman, Al-Hamid. Men seni sevaman, Al-Muhsi. Men seni sevaman, Al-Mubdi. Men seni sevaman, Al-Mu'id. Men seni sevaman, Al-Muhyi. Men seni sevaman, Al-Mumit. Men seni sevaman, Al-Hay. Men seni sevaman, Al-Qayyum. Men seni sevaman, Al-Vajid. Men seni sevaman, Al-Majid. Men seni sevaman, Al-Vahid. Men seni sevaman, As-Samad. Men seni sevaman, Al-Qadir. Men seni sevaman, Al-Muntadir. Al-Muqtadir. Men seni sevaman, Al-Muqaddim. Men seni sevaman, Al-Muakhir. Men seni sevaman, Al-Avval. Men seni sevaman, Al-Akhir. Men seni sevaman, Az-Zahir. Men seni sevaman, Al-Batin. Men seni sevaman, Al-Vali. Men seni sevaman, Al-Muta'ali. Men seni sevaman, Al-Bar. Men seni sevaman, At-Tawwab. Men seni sevaman, Al-Muntaqim. Men seni sevaman, Al-Afuv. Men seni sevaman, Ar-Rauf. Men seni sevaman, Al-Malikul Mulk. Men seni sevaman, Zul-Jalali Val-Ikram. Men seni sevaman, Al-Muqsid. Men seni sevaman, Al-Jami. Men seni sevaman, Al-Ghani. Men seni sevaman, Al-Mughni. Men seni sevaman, Al-Mani. Men seni sevaman, Az-Zar. Men seni sevaman, An-Nafi. Men seni sevaman, An-Nur. Men seni sevaman, Al-Hadi. Men seni sevaman, Al-Badi. Men seni sevaman, Al-Baqi. Men seni sevaman, Al-Varis. Men seni sevaman, Ar-Rashid. Men seni sevaman, As-Sabur. Men seni sevaman. Sadaqallahu al-Azim. Allohim o'zing kechirgan. Azgina xato qildim, xato bilan o'qidim, chalg'ib qolib, uzr so'rayman qizlar. Mana shu holatda sevgi izhorini golosovoy holatda xohlasanglar yozib olasizlar va kun mobaynida shunchaki audioni o'zini qo'yib qo'yganingizda ham 3 marta takrorlanganda ongingizga singib qoladi. Va shu holatda siz albatta daftaringizga yozib chiqishingiz va bizga fotoattest yuborishingiz shart.